Tuxumimizni ham maydalab berdik. Mana jo'jalarning yeyishi. Bir-biri bilan talashib, tortishib tuxumlarni yemoqdalar. Tuxum yeyish jarayoni. Ishtahalari yaxshi jo'jalarni. Mana suvga chiptonik, keyin qorin og'ri dori, keyin tabletka qo'shib berganman. Tabletkaning nomi, mana bu yoqda ekan dori qutimiz. Mana shunaqa tabletka. Bu ishtahasini ochar ekan, immunitetini ko'tarar ekan. Qorin og'ri, ichib ketishiga hammasiga qarshi ekan bu dorimiz, tabletkamiz. Buni shu 1 litr suvga 3 ga bo'lib beraman. Mana shu bir qismini 1 litr suvga maydalab qosolaman. Mana bu ham qorin og'ri, ich ketishiga ekan. Kukun bu. Oppoq kukun. Ichiga ozroq qolgan. Mana chektonik. Hamma bilgan chektonik 1 mg 1 litr suvga qo'shib beraman.